yurttaşlarımızga su tekin çıkadigan bank bor, şu orqali grafik qilib beramiz. Qarang, 7-di polik, 7-di polik monitor sizga duxovka berildi. Men sizga yana bitta mikrovalnovka ham qo'shib beraman. 4 ta narsa bo'ldi. Polni bas benzin ham qo'shib beraman, abi. Abi endi o'zingiz. Ha. Rahmonali kelib, akamizni Nina bilsa, bizda kim bor? Diyor, amma. Diyor, mana. Qo'rqmang, men. $1000 pul paylaşacağız. Bir xala o'yladiki, avtosalonlardan oladi, bular $4000 qoladi deb o'yladi. Unaqa emas. Aramızda gazinçamız tekin. Premier aptitize tekin bo'ldi. Umuman. Da. Darro shoshilasan da. Bozordan bo'lmasa boshqa avtomobillardan olishyapti. Kimdir rizqi qayerda qo'shilgan bo'lsa, omadini bersin, biz faqat xursand bo'lamiz. Italik televizor, o'zbekitalik televizor, Polni bak, benzin, 7D polik, super prizlarimizgacha, kir mashina avtomat, pol avtomat. Gap yo'q. Lekin tiga aytaman. Baribir turklar puxta bo'ladi, shuni. Ey. Zor. Qarang, $17600 ga beryapmiz. Agar kimda kim buni naqd xarid qilaman deganlar bo'lsa, xo'p, hammaga assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek o'rtoqlar. Bugun biz Premier Auto City'ga tashrif buyurganmiz. Sizlarga bugun avto kredit narxnomalarini chiqarib boramiz. Do'stlar, bu avtosalonda GM mashinalar bor, faqat GM Monza 12'ler ham, Tracker'ler ham bor. Xullas GM'ga taalluqli barcha mashinalar bor. Faqat elektromobillar sotishmaydi, faqat osha o'zimizda joydari mashinalar o'rtoqlar, avtokreditga va naqdga o'rtoqlar. Hozir ichkariga kirib, sizlarga batafsil narxnomasini tanishtirib o'tib ketamiz. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Videoga bir dona like bosasizlar, biz videoni boshlab yuboramiz. Qani bo'lmasa ketdik. Xo'p, mana akalarimiz hozir sekin boshlayveramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimiz, mana shuni taqib olsangiz. Yaxshimiz. Assalomu alaykum. Charchamasiz. Sizlar ketdingizmisizlar? Charchamasizlarmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisizlar? Bostirib kelaverdik. Bostirib keldingiz. Gap yo'q. Akajon, Premier Auto City Sergelida yangiliklarning eng bombasi bo'lyapti deydi. Shunday, shunday aka. Bularni hozir sizga tushuntiraman aka. Hammaga avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, akalarim, opalarim, singillarim, ukalarim, hammalaringizni juda ham Premier Auto City'de ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xo'p, sizlarni obunachilaringizga xudo xolasa Premier Auto City'de yangiliklari bilan tanishtirib o'tamiz, xudo xolasa. Endi gapni ochig'ini aytadigan bo'lsak, bizlarda obnovlyonniy, yangilangan versiyamiz. Premier Auto City'de yangiliklar bombası bo'ldi, o'zgarishlar. Salonda ko'rib turibsizlar. Mana shular hammasi uzoqda yurgan yurtdoshlarimizga, akalarimizga, opalarimizga komfort bo'lsin deb turib, shu remontlarimizni qildik. Xudo xolasa, Premier Auto City o'z ishini boshladi, xudo xolasa. Assalomu alaykum hamma-hammalariga. Har doimgidek Rustam o'rtog'im bilan birgalikda biz ishni boshladik. Qizimiz Diyoraxon bilan birgalikda sizlarga xizmat ko'rsatamiz. Ha, sizda ham mikrofonlaringiz ko'payib ketdi. Eflamamay qoldi sizda ham. Har safar videoga olinganda o'rtog'im haqida bu akamiz umuman gapirmaydimi deb savol berardilar. Mana endi gapiradi bu. Endi chunki gapiraverib to'xtab qoldim men. Endi do'stim gapiradi. Premier Auto City'dagi yangiliklarni bilish uchun kelgan ekanlar. Bizda yangiliklar juda ham ko'p. Bizda dahshati yangilikdi. Mana bu hozir aziz yurtdoshlar ko'rib turganingiz mana bu barabanimiz. Bizda
Premier of City'de hazır bir kundaki yüzü hesablanadık da halası. Biz bu yerge cüdeyem kub nasıllardı kub koyupmiz. Yurttaşlarımız kesindi. Şünçaki, şünçaki kilip, maşina olin. Oge maşina ingizge yutuk ingizde tanlap olin. Tanlapmaz, şimdi bu aylantırasız. Omad. Omad ingiz kesi. Haklıken bitti yutuk tegesi bölüşünüz mümkün. Şimdi da halası bu barabanımız hakkı da etedigen bölsek, bu barabanımızda har xil narsalar qo'yilgan, 40 talik televizor, 32 talik televizor, polni bak, benzin, 7D polik, super prizlarimizgacha, kir mashina avtomat, pol avtomat, xo'p, yana 4 yumshoq balon, antiradar deymizmi, metan gaz balon deysizmi, duxovka, mikrovolnovka, dux kamerni, xolodilnik, hamma narsadan qo'ydik. Mana buni ham qo'yib yubordik, mana murchacha dedik-ku, nima dedi bu? Muravey. Muraveyniga ham qo'ydik. Viloyatda yurgan yurtdoshlarimiz haligi jentra olaymi, damaz olaymi, lab olaymi dedik-ku, o'shalarga jentrani beramizda, labani o'rniga xudo xolasa superprizga ana shu muraveynikni yutib olib keting deymiz. To'g'risida lab olib jentra haydolmaydi, jentra olib lab ololmaydi. Undan ko'ra jentrani oling, omadingizni sinang. Ana shu muraveynik sizniki bo'lishi mumkin. Damaz labi olsa bular o'ynasa bo'ladimi? Albatta. Ha, aytib qo'yay. Damaz o'ynaysiz, olaman deysizmi, labi olaman deysizmi? Bizlardan Premier Avtosizdan qanaqa mashina xarid qilishingizdan qat'i nazar, любой mana shu sovg'amizning egasi bo'lishingiz mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Agar o'ynamayman, ketaman, vaqtim yo'q desa nima qilamiz? Har kuni, u gapingga ham javob bor. Har kuni soat 7:00 da Premier Auto City YouTube kanalimizda har kun yangiliklarni aytib o'tamiz. Agar obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, yaxshi kommentariy yozganlarga, xudo xolasa, qo'ng'iroqchani bosib qo'yib, ushda unutmagan odamlarimizga bonusimizdan tashqari yana alohida bonuslarni beramiz. O'yin ichida hali o'yinlarni aytamiz, xudo xolasa. Juda ham ko'p o'yinlarimiz bor. Juda ham ko'p o'yinlar qilamiz. Olgan odamlar bizdan qiziqib tomosha qilayotgan insonlarga ham hammasiga bonus taklif qilmoqchimiz, xudo xolasa. Inshaalloh. Xo'p, endi sizlarga aytadigan yangiliklarimizdan, xo'p, bonusimizdan mana bu bizlardan mashina xarid qiladigan bo'lsangiz, avtomashina xarid qilib bo'lganingizdan keyin, xo'p, Gasinsa viloyatida yurgan yurtdoshlarimizga Gasinsamiz tekin, Premier Avtositida tekin bo'ldi. Umuman, da. Darro shoshilasanda. Endi ichi qiziyapti-da, nima qilay? Gapir bo'lmasa. Abet ujinimiz, agar zavtrik qilmagan mijozlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bizlarda xudo xolasa kuxniyamiz ishga tushadi. Tez orada 2-3 kunda nasib bo'lsa keladigan mijozlarimizga kuxniyada abetimizni ham, ujinimizni ham yaxshi servis, yaxshi kachetvinni ovqatlarni tekinga yurtdoshlarimizga ulashamiz. Hech qanaqa pul to'lanmaydi. Gasinchaga yeb ichishga menimcha borku, o'zi eng kerakli narsa shu yeb ichish bilan gasinsa. Chunki viloyatdan kelgan akalarga bitta kelib olsalar bo'ldi-da. Kelib olsalar shu yo'lkiraga pul topsalar bo'ldi. Agar yo'lkiraga ham qiynaladigani bo'lsa, call centerimizga telefon qilib, yo'lkiramga yetmayapti desak, uni ham bir amallaymiz. Nima deding? Mayli, mayli o'shachon. Shuning uchun akalar, sizlarga mana shu g'ildiragimizni biz ishq bilan, shunaqa bir havas bilan juda ko'p o'ylanib, nima qo'ysak ekan deb, odamlarning kommentarlarini o'qib chiqib, ko'rib, qarab, mashinalarni yo'lga qo'ydik. 6 oymi, 7 oy o'ylab chiqdik bu ishni. Xuddi shunday. Bizdan xarid qilgan mashinangiz evaziga qarang. Bir narsani aytib o'taman. Baribir mashina xarid qilishyapti odamlar. Baribir mashina sotib olishyapti. To'g'ri emasmi? Mashina sotib olganlar bizdan bo'lmasa bozordan sotib olishyapti. To'g'rimi? Bozordan bo'lmasa boshqa avtosalonlardan olishyapti. Kimning rizqi qayerda qo'shilgan bo'lsa, omadini bersin, biz faqat xursand bo'lamiz. Men hech qachon hech kimga qarshiligim yo'q. Roziman, xursandman. Lekin Premier Avtositida shunaqa imkoniyat paydo bo'ldi. Ya'ni mashina xarid qilgan mijozlarimizga g'ildirak aylantirish imkoniyatini berdik. Bu degani mashin bilan birgalikda omadini siniydi, bitta sovg'ani egasi bo'lishi mumkin. Endi super prizimiz haqida gapiradigan bo'lsak, super prizimizga 5ta podarkani joylashtirdik. 5ta super prizga. Bittasi. Xo'p. Mana bu. Bittasi mana muravenigimiz 8 million narxi. To'pa-to'g'ri. Bu 1 tonna 1 tonnacha yuk ko'taradi, eng kattasi, zo'ri. Ikkinchi sovg'amiz iPhone 15 Pro Max qo'yganmiz. Super priz tanlayman deydiganlarga tanlash imkoniyati bor. Uchinchisi umra safariga bir kishilik ziyorat. Uchinchisi, to'rtinchisi
20 gramlik tros mudur? Tilla tros podarkaga. 5-inchisi xohlasa 1000 dollar. Biror narsa olmayman. Pul kerak desalar 1000 dollar pul podarkasiga beramiz. Xuddi shunday. Agar kimga kim qiziq bo'ladigan bo'lsa, premyer avtosiga tashrif buyuringizlar, sovg'alarni egasi bo'lasizlar. Yana bitta narsa Oshijon, masalan, bir xil joylarga boryapti, balon yechib olib, balon qo'yaptilar, monitorni yechib olib, monitor qo'yaptilar. Bizga bo'ladimi? Bizlardagi sovg'alar, xo'p, monitori qoladi o'zida mashinada, balon o'zida qoladi. Bizlar podarka deb berdikmi? O'sha 4 yumshoq balonimiz ham, o'sha monitorimiz ham qo'shib beramiz podarkaga. Hech narsa almashtirib olmaymiz. Hech narsa yechilmaydi, shuni qo'shib beramiz. Podarka yes, podarka yechib olinmaydi, almashtirilmaydi. Qo'shib beriladi. Nima qildik? O'yinimizni akamlar ikkita og'idan olib qoldi. Bizlarda bugun akalar bugun o'yinimizda ishtirokchilar bor ekan. Bugun bizlarda mashina xarid qilganlarga shu o'yinchilarimizni bugun o'ynatib, ularni uyiga javobini berishimiz kerak, ular ketishar kerak. Shuning uchun bir akalar qani kelingizlar. Bir bor qayerda? Xorijdan kelgan abimiz kelibdilar. Abi. Keling, Turkiyadan kelgan mehmonimiz, akamiz bizlardan mashina xarid qilganlar. Shuning uchun bugun endi o'yinimiz ishtirokchilari kutib turibdilar. Bir baxtlar. Abi, bu ham bir o'yinda, bu ham bir baxt. Buni bundagi nima deydi? Barabandagi nimanidir, misol uchun sizga mana oling abi deb podarka bersam, u boshqa narsa. Yoki mana sizga bonus deb bersam. Lekin bu g'ildirakni aylantirish boshqachada bu. Shu aylantiraman deb kutibdilar. Mana. Aylantiraman. To'g'rimi? Ana shu uchun bugun mehmonimizni kuzatamiz. Qani nima aytar ekanlar? To'g'risini aytsam borku, aylantiring, aylantiring debman kechadan beri yuragim duk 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 borib kelyapti, to'g'risi. Lekin roziman. Kim nima aytsa men faqat xursand bo'laman. Siz ikkinchisi olib ketasiz. Keling. Qani keling bo'lmasa bir o'yinimizni boshlab berasiz. Qani? Boshladik. Abi keling. Birinchi gol o'ynaydilar. Qarang. Xo'p, sizga bir taklifimiz abi. Sizga bir taklifimiz. Xo'p. Ke bu safar sen taklif. Sen taklif berdi, keyin sen men taklif. Xo'p, mayli. Xo'p, abi qarang. Xohlasangiz aylantiring. Xohlasangiz aylantiring. Xohlasangiz bizni taklifimiz bor. Endi qaranglar, bitta narsa, bizni g'ildiragimizda xo'p, super prizim chiqishi mumkin. Yoki shunchaki 500 ming so'm yutuq ham tushishi mumkin. Qani? Mana, 500 ming so'm pul yutug'i ham tushishi mumkin. Shuning uchun abi, menimcha shu 500 ming pul tushgandan ko'ra bizlardan shu bitta monitor bilan bir polik olib ketasizmi abi? Bitta monitor bilan bitta polik. 500 ming beramiz, bitta polik beramiz. Ha. Bu o'ynamaysiz. Lekin 7 ta polik bu, yaxshi polik. Ikkalasini qo'shsangiz, jentr oldi. Darkum. Siz ham jentr darkum. Faqat darkum uch ketdi. Nima deysiz? Shu ikkala sovg'ani bersak, aylantirmasangiz, nima deysiz abi? Nima deysiz? Agar o'ylamaysiz, buni shuni beramiz. Nima deysiz? Aylantirib ko'rasiz. Omadsining. Omadsiningman deyaptilar. Abi, bitta duxobni ham qo'shib beraman. Nima deysiz? Monitor Mendan mikrovalnovka ham qo'shaman. Yo, to'xtab turinglar, bir-birini choshmanglar. Choshmanglar, balki sal ozrog'iga ko'ndirarmiz. Ertaga bitta xabimizmi abi? Xafa bo'lishi, qaranglar, aytib qo'yaman, lekin bergan paytimizda olmasdan turib, keyin 500 ming so'm pul tushib qolsa yoki bittigina haligi nima deydi? Polni bak benzin, misol uchun 300 ming, 400 ming bilan bitadi. Tushib qolsa ertaga xafachilik bo'lishi kerak emas. Keyin video davomida aytib qo'yaman. Ertaga kelib, aka, mana bunaqa edi, bunaqa degan gap bo'lish kerak emas. Agar o'yin o'ynaganda mana shu o'yinimizda til qayerga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha hisob, ya'ni qizili emas mana bu qizili. Mana aylantirdik, keldi. Mana shu o'yinimizda masalan, mana shu kelgandan keyin mana shunday bo'lib qoldi. Mana shu paytda qizilga qaramaymiz. Biz tilga qaraymiz. Til. Ana til televizorda turibdimi? Shu til qaysini ko'rsatayotgan bo'lsa, shu yutuq shuniki bo'ladi, yurtdoshlar. Shuni aytib qo'yay. Video davomida mana kelib ertaga, "Ey aka, siz bu qizilda turibdi, qizil nega turibdi? Qizil to'g'rini ko'rsatib turibdi-ku. Men buni olaman" degan gap bo'lmaydi. Mana shu til qayerda bo'lsa, shu tilga qarab ish qilamiz. Kelishdikmi? Hamma bilib olsin. Abi, siz ham eshitdingiz-a? Havachilik yo'qmi aka? Aytdim. Bitta.
İkide böyle. Karak, yetidi polik, yetidi polik. Monitor. Sizge duhovka verildi. Men sizge yana bitti mikrovalnovka ham qo'shib beraman. To'rtta narsa bo'ldi. Roziman. Ha, to'rtta narsa bo'ldi. Nima deysiz, abi? To'rtta narsa. Aylantirish kerak. To'rtta narsa. Polni bak benzin ham qo'shib beraman, abi. Beşta, beşta. Polni bak benzin beryapmiz. Yetidi polik beryapmiz. Avto monitor beryapmiz. Duxovka beryapmiz. Mikrovalnovka beryapmiz. Beşta narsa. Mashina ham bo'ldi, uni olib ketaman ham. Nima dedingiz? Aylantirasizmi, olasizmi? Oling. Rozimisiz? Barakami? Mana ko'ryapsizlar yurtdoshlar, hammasi halol. Ko'rib turibsizlar, halol. Aylantirmaydilar, berayotgan narsamizni olib ketadilar. Kelishdikmi? Rozimisiz? Endi to'xtang, endi baraka bo'ldi. Endi to'xtang. Biz kelishdik siz bilan, to'g'rimi? Oxiriga qaytish yo'q lekin. Endi baxt tavakkal bitta baravarni aylantiramiz, lekin yutuqni bermaymiz. Qay ko'ramiz. Bitta aylantiring. Hatto aylantiramiz. Mana hozir. Xo'p. Agar superpriz tushib qolsa, Abishaga yuragini ushlab qolishuncha superpriz. Superpriz, superpriz. Mana blender tushdi. Mana blender tushdi. Ana, ana agar yurakdan sinaganingizda siz yana to'xtang. Abi, xafachilik yo'qmi? Rozimisiz? Yutug'imiz abimga bitta monitor, duxovka, mikrovalnovka, polni bak benzin, 7 ta polik bo'ldi. Kelishdikmi abi? Ana abimga omad tilaymiz. Yana keling, qarindoshlar bo'layotgan bo'lsa, jo'nataverasiz. Kelishdikmi? Rahmat. Sog' bo'ling. Qani? Qani, kelingchi aka? Siz ham jentrolgansiz, siz ham jentroldingiz, ha? Xo'p, mana endi siz nima deysiz? Sizga taklif qilaylikmi yo aylantirasizmi? Tavakkal aylantiramiz deyaptilar. Endi sen o'tikdan televizor beraman sizga. Televizor beraman. O'tikdan televizor beraman. Nima deysiz? Yuragidan bu aytdi. Yuragidan o'ylaydi. Ha. Xafachilik yo'q. Mana hammasi chestni bo'layapti. Mana shu yutuqlarni yurtdoshlarimiz kelib o'ynab yutdi. Kecha siz ko'rdingizmi yo'qmi? Kechagi o'ynagan dodamiz bizlardan nima yutib ketdi? Metangaz balon yutib ketdi. Shuncha narsa predlagat qildik, yo'q dedilar. Men baribir yutuq yutaman dedilar-da. Haqiqatan ham yuragida o'tlari bor ekan, $300 narsa predlagat qildik. Yo'q dedilar. O'ynayman dedilar. O'ynadilar, metan balonni ko'tarib ketdilar. Kecha nima deysiz? Nima birlagat qilasiz? O'tikdan televizor beraman dedim. Nima deysiz? Televizor bor-da. Yana nima qo'shib berasiz? O'tikdan. Mal blender ham bitta qo'shib beramiz. Blender. Kam. Qo'shing. Blender. Nima deysiz? Aylantiraman deyapti. Nima beradi? Ayting. Nima beradi? Ayting. Aylantirib ko'ray. Yo'q, qarang bitta gap. Zo'r gap variant aytaymi? Blender bitta o'tikdan televizor. Yana yoniga bitta mayli ana videoregistrator ham qo'shib beraman mayli sizga. Yaxshisidan. Lenovo originalidan. Mana. Lekin yaxshi podarkka beraman. Blender tushib qolishi mumkin hozir. Abobdi mayli, aylantiring. Aylantiring. Faqat mehr bilan aylantiring. Superpriz tushib qolmadi yana. Qani bitta qara ketyapti lekin. Meni ko'zim faqat superprizga qarab turibdi-da. Qani. Aylan. Duxovka mana. Mana ko'rib turibsizlar. Shuncha narsani predlagat qildik. Omad lekin yomon emas. Zato hech bo'lmasa duxovka. Mana duxovkani podarkasini olib ketadilar. Rozimisiz? Xafachilik yo'qmi?
Ana rahmat. Lekin hozir surpriz ham chiqib qolishi mumkin edi. To'g'rimi? Hamma narsa peshonadan. Omad. Bizlarga kelgan odamlar shunchaki ham kelib ketyapti, lekin mana hozir abim 5ta sovg'a predlagat qildik. 5ta sovg'ani olib ketdilar. Arzimagan narsa emas. Moshin xarid qilgan odam uchun bu menimcha yaxshi yutuq deb o'ylayman. To'g'ri emasmi? Hozir o'zgarga ancha-muncha narsa kirdi uyiga. Shuning uchun akalar sizlarga ham predlagat qilaman. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun alohida imkoniyatlar yaratib beramiz, xudo xolasa. Bizlarga kelib, bizni yaxshi ko'rib, yaxshi kommentariya yozib, Premier Auto City degan kanalimiz bor, bizning YouTube kanalimiz. O'shanga o'tib, bizlarga podpisatsiya bosib, yaxshi kommentariya yozib, layklarni bosishni unutmaymiz. Bizlarda har kuni soat 7:00 da Premier Auto City da prямой efirdan o'yinlarimiz kuzatib turiladi. Xudo xolasa, bizlarni kuzatishda davom etib tursangiz, iltimos qilgan bo'lardim. Endilikda sizlar bilan turgan 5 ta narsa berdik. Bu ham 400 dollar tayyor bo'lib qoldi. Mayli, roziman. 400 dollar real bo'lib qoldi. Mayli, xursandman. Beraver. Berish chop kelganmiz-ku, olaversinlar. Biz rozimiz. Biz faqat xursand bo'lamiz. 2-3 oydan beri lekin biz biron narsa berganimiz yo'q edi. Shu o'yin qilyapti, faqat 6 oy shunga shug'landik. Nima qilamiz, to'g'rimi? 6 oy ketdi vaqtimiz. O'ylandik, yurtdoshlarimizga mana shu narsani o'ylab. Lekin Premier Auto City'de oldindan planımız bo'lgan. To'g'rimi? Har doim videolarda aytganmiz, planımız bo'lgan. Endi o'sha planimizni bitirish uchun mana shu narsani o'ylab topdik. Xudo xolasa, hammani omadini bersin. Faqat omadini bersin. Biz faqat yutganlarga xursand bo'lamiz. Chunki bu Premier Auto City'dagi yutilgan yutuqlar bu biz uchun arzimagan podarkalar deb hisoblaymiz. To'g'rimi? Biz xursandmiz. Endi mashinalar bilan bir tanishtirib o'tsak, podarkasini beringlar akalarga. Miguel, nima? Atxam aka, sovg'alarni akamlarnikini berib yuborsangiz, bularniki duxovka tushdi. Xo'p, qani bizda Diyora qizimiz qani? Diyora shedamisiz? Bizni grafikimizni bersangiz. Abi endi o'zingiz. Ha. Rahmon akaga akamizda Nina bo'lsa, bizda kim bor? Diyora bor. Diyora bor. Xo'p. Endi bu safar endi sen narxlar bilan bir tanishtirsang. Qara. Jenta avtomat. Mana bunisini aytasan. Xo'p. Mana mana shularni aytib chiroyli qilib tushuntirib bergan. Endi mana har safar videolarimizda nimaga o'rtog'ingiz, yoningizdagi sherigingiz gapirmaydi bechara? Bu bechoraga ham gap bering derdilar. Mana shu safar o'zim o'z qo'lim bilan do'stimga so'z navbatini berdim. Mana planshetni ham qo'liga berdim. Bugun sizlar bilan Nahnavo bilan do'stim Rustamjon tanishtiradi. Akula tanishtiradi. Qani, jentralaringiz qanaqa bo'lyapti? Qani kelinglar. Yillikki 5400 dollar bilan chiqyapti. Oyiga 6200 so'mdan chiqyapti. 5 yilga. 5400 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 6200 ta qatroqda chiqadi. To'g'ri. Oq jentralarimiz. Lekin bu full komplektatsiyasi eng zo'ri. Jentra ham o'zicha 17600 so'mdan beryapti. Zo'r. Zo'r. Qarang, 17600 dollarga beryapmiz. Agar kimda-kim buni naqd xarid qilaman deydiganlar bo'lsa, uni 17400 qilib beramizmi, qancha qilib beramiz? 17200 barabanda aylantirmaslik sharti bilan aytib qo'yaman, naqdga 17200 barabanda aylantirmaslik sharti bilan, shunaqami? Barabanda aylantiraman deganlarga 17400 qilib beramiz naqdga. Barabanimiz aylantiradi, super priz olib ketadi. Endi qorasi mana aka, qop qorasi hamma narsasi bo'ldi. Maktabga diskka lukku full podisasi 3 yildagi 5300 bilan chiqadi. 5 yildagi 5600 dollarga chiqadi. Oylik to'lovi bunga 6200 shunga to'liq chiqadi. Qora podisasi. Aytdi, barabanimizdagi super prizimizni ichida 20 gram, 25 gramlik tilla trosimiz bor. Kene ishkalar yaxshi ko'radigan. O'sha tilla trosni egasi bo'lishingiz mumkin. Aytib qo'ydim-da. 25 gramlik tilla qo'yib qo'yaman. 20 gram, to'liq 20, to'liq 25, men bilmayman. Karobkada turibdi. Keneylarimiz anov xo'jayinlar mashina olganda dadasi menga ham podarka qiling dedi-ku. O'sha podarkaga super prizimizga tilla tros berib yuboramiz. Buni avtokreditga 17800 beryapmiz, naqdga 17300 olib ketaversinlar.
Zor gap. 2300'dan. Vabşe şikolat. Bozorda ham yok mu naqa naqdi o'ylayman. Yana barabanam dizda ham o'yetadilar, sovg'alar ham olarlar hammasi qiladi. 2800 ga avtokreditga. Naqdga 2300 ga. To'g'ri to'g'ri. Shasi o'ynatilmaydi, shasi bo'lmaydi. To'g'ri to'g'ri. Zo'r gap, zo'r. Agar 17600 qilib bersalarmidi? Aylantiradilar? Yo, 17800. Naqdga, naqdga. Naqdga 17300. Yo'q. Baraban aylantiraman desa-chi. 17800. Yo'q, naqdga baraban aylantiraman desa. Naqd to'laman, baraban aylantiraman desa. 17.5 ga aylantiraman. 17.5 mingga, hurmatli yurtdoshlar, baraban aylantirasiz. Naqdga. Naqd olsalar, baraban aylantiraman desalar, 17.5. Yo, aylantirmayman desalar, 17300. Risk qilyapmiz biz ham. Kelingizlar, qani endi bu Zev Switch, Gentra bu ham full podistlar hammasi. O'yin toza bo'ladi, cho'tki bo'ladi. Kelasiz, tanlaganingiz, gaplashganimiz aytildimi, aytilgan so'zingizni olib chiqib ketasiz. Zevis pozitsiyasi bu ham full pozitsiya, luki, hamma mikrofon, hamma narsasi bor. Narxi 16800. Narxi 16800. Avtokreditga. 3 yildiki 4600 bilan chiqadi. 5 yildiki 4900 dollar bilan chiqyapti. 4900 dollar bilan 6 million so'mga chiqyapti bu ham. 6 million chiqyapti 5 yilga bu ham. Yani qaysidan aytamiz? Xo'p, mana bu Darkmoon'du. Bu Darkmoon sotildi. Sotildi. Bunda qolmadi. Mayli, narxini ayt. Nech pul beramiz? Hozir. Darkmoon. Darkmoon bezluk. Bezluk 15.5 ga beryapmiz buni. Avtokreditga 15.5 ga beryapmiz. Adashmaysanmi? 15.5 ga. 15.5 beryapmiz o'zini. Hamma narsasi bor. Qanday aylantiradimi? Aylantiradi. Aniqmi? Aniq. Hamma narsa aylantirishi ichida, hamma narsa ichida. 15.5 ming. Diyora qizimiz kofe bilan kutib oladi. Kesalani. Ana. Kelinglar. Qarang Diyora, agar sizga kolami yo fantami yoki nima deb aytsa, undan berasizmi? Конечно. Ko'ryapsizmi? Kola, Fanta, Sprite deysizmi? Kesalaringiz o'zi kola olib qolasizlar. Salonimizni kesalaringiz o'zi kola olib qolasizlar. Kola, Fanta, Sprite, kofe ham bor-a? Kofe. Trivadnom kofe deysizmi? Pechenye, kofe break, hamma narsa. O, shirinliklar, kuxniya, hamma narsa bor. Gap yo'q. Ana, komfort qisqasi salonimiz inshaalloh hammasi bu bizga kuzatib turadigan, bizga kelayotgan odamlarimiz uchun, Rossiyada yurgan odamlarimiz uchun hammasi komfort qilish degan uchun komfort qildik endi. Qo'limiz kelgancha nima deysiz turgim? Albatta, bu hammasi yurtdoshlarimiz uchun maza qilsin. Qarang, bir narsani aytib o'taman. Bizlar masalan ko'pchilik men yurtdoshlarimizga deb gapiramiz, to'g'ri, haqiqatan ham yurtdoshlarimiz uchun, no bir tarafdan har doim sotuvchilar o'zini o'ylagan holda xalqni ham o'ylab ish tutadi deb o'ylayman. Masalan, tadbirkor bir narsa ishlab chiqarsa, bir narsa sotaman desa xalqqa, u birinchi o'rinda cho'ntagini o'ylaydigan tadbirkorlar ham bor. Xalqni o'ylab, keyin o'zimga ham daromad bo'lsin deydigan tadbirkorlarimiz bor. Lekin xalqni o'ylagan holda o'zini o'ylaydigan tadbirkorlarda 1-2 bo'ladi deb o'ylayman. Faqat o'zini o'ylaydigan tadbirkorlar hayotda 1-2 bo'lishi qiyin deb hisoblayman. Chunki har bir narsa qilingan ishlar xalq manfaati uchun ko'zlab qilingan bo'lsa, bu narsadan ikki taraf ham daromad ko'radi deb o'ylayman. Shu uchun bizlar mana shu o'yinlarni qilganimiz, hammasi mana shu komfortlarni qilganimiz, gasnitsalar tekin qilib, masalan, mijozlarimiz kelsa, obedi, ujini, coffee breaklar hammasini qilib beramiz deganimizda sababi bu hammasi shu xalqimiz uchun komfort bo'lsin. Xalqimiz kelib maza qilsin. Agarda issiqda yurmasin deb qildik biz. Agarda mobodo bizlardagi kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, xatolar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, bizlar kommentarlarni o'qib chiqib, shularga to'g'riroq yo'l topishga harakat qilamiz. Durugim, abijim o'zlar tanlab olyapti hamma narsani. Sotgan narsalar. Mana qarang, hamma narsani. Nima qilyaptilar? Hamma narsalar teri, va? Gap yo'q. Lekin bitta aytaman. Baribir turklar puxta bo'ladi o'shuna. Ey, turklar ham o'zimizni o'zbeklar bilan bir xil qardosh, qardosh millatda. Bizlar aytayotgan, hozir aytgan mashinalarning narxi bir xil o'ylaydiki, avtosalonlardan oladi, bular 3000, 4000 dollar qoladi deb o'ylaydi. Unaqa emas. Bizlar ham salondan chiqqan egalardan shulardan olamiz. Bizga qolsa 500 so'm, 600 so'm uzoq qoladi. Naqd pulga 200 so'm, 150 so'm pul qoladi. Katta pul qolmaydi. Bank foizlari, bankda naqasalari, u ham bizniki emas. Bir xil aytadi, "Uncha qimmat qilib yuborlaring, kompyuterda ko'ramiz." Ular bizniki emas. Ular bankda o'zining asosi. Bizni qolatga usti 400 so'm, 500 so'm, 600 so'm qoladi. Bo'ldi. Keyin boshqa narsa yo'q. Bosh to'lovga 40%, 50% pulim bor deydigan yurtdoshlarimizga suv tekin chiqadigan bank bor, shu orqali grafik qilib beramiz. Bu yerga kesinlar. Durgim, kesinlar.
Yana pulim bor, yana bundan ham arzonroq variantlaringiz bormi desa, bor. Qisqasi, Premier Auto City ga kelasiz, eng oson, eng qulay, eng arzon, eng yaxshi variantni sizga qo'llab beramiz. Agar xudo xolasa bizdan arzonroq variant topiladigan bo'lsa, menimcha hozir bizdan arzoni topilmasa kerak. Bunaqa komfort, bunaqa narsa, bizdan arzoni yo'q, chunki biz lyuboychasiga arzon variantini qilib beramiz yurtdoshlarimizga. Chunki Premier Auto City har doim izlanishda bo'lgan, har doim eng arzonini xalqimizga ravo ko'rgan. Bundan keyin ham faqat eng arzonini bitirib beramiz. Bemalol kechishingiz mumkin. Mana Zeus Cobalt'larimiz full pozitsiyasi. Cobalt'ni nechun qilasan? 14300 ga beryapman. 14300 naqdgami bu? Yo'q, avto kreditga. Xo'p, boshiga nech pul kerak? Nech puldan chiqadi? Xo'p, boshiga 4200 bilan chiqadi 3 yillik. 4200 bilan avtomat Cobalt 2020 24 24 2024 avtomat full komplektda. 5 yilga 4400 bilan chiqyapti. 4400 bilan bosh to'lov, ha? Ha, 5 bilan 100 ming bilan chiqyapti oylik to'lov. Zo'r. Juda ham chiroyli. Hamma narsasi bor, full pozitsiyasi. Ha. Anov veligimiz ham barabanimizga qo'yilgan skorostnoy velik. Kimdir yutib oladigan bo'lsa, buni ham olib ketishim mumkin. Ha? Men bir mutlaq. Bo'ldimi? Keyin bizlarda labomizni aytib o'tay. Labomiz 2860 dollar bilan chiqar ekan. Labomiz. Boshiga 2860 dollar bilan. Xo'p, Cobalt mexanikamiz. Cobalt mexanika Zeus'imiz aytib o'taman. Cobalt mexanika Zeus'imiz 3960 dollar bilan chiqadi. Cobalt mexanika Dark Moon'imiz 4060 dollar bilan chiqadi. Cobalt mexanika oqimiz 4078 dollar bilan chiqadi. Cobalt avtomat Dark Moon Blue'miz 4400 dollar bilan chiqadi. Xo'p, Gentra mexanikamiz haqida aytib o'taman yurtdoshlar. Gentra yangi 5 probek, men aytayotgan mashinalar hammasi yangi 5 probek. Gentra mexanika Dark Moon 4200 dollar bilan chiqadi. Gentra mexanika Dark Moon svetimiz yangi 5 probek 4200 dollar bilan chiqadi. Gentra oq bilan qora narxi esa boshiga 3800 dollar bilan chiqadi. Va shekilgulik. Dahshat, dahshat. Gentra base yukimiz esa 3300 dollar. Bostanmi? Gentra bezlik 3300 bilan chiqadi. Shuning uchun bugun 8 ta sotildik va shunaqa. Gentra avtomat bezlikimiz 3373 dollar bilan chiqar ekan. Menimcha Premier Auto City'da eng arzon, eng qulay, eng shuni ichiga, da, ishonchli. Oh, rahmat. Eng ishonchlisi. Shuni ichiga baraban bor. Baraban aylantirish xizmati bor. Sovg'a yutib ketishingiz mumkin. Sovg'angiz o'zingiz bilan. To'ppa to'g'ri. Tilla, tilla ayollar, kenaylarga tilla podarkasi. Mana bitta ko'rsa ketyapti o'zi hammasi. Mana hamma narsasi ko'rib olasizlar. Haqqoni ketyapti o'zi, aylar. 5 ta narsasini ham o'rtayapti, uni ham o'rtayapti ketyaptilar. Xo'p, shunday qilib bizlarda Premier Auto City'da kuzatishda davom etishingizni xohlayman. Bizlarda tez-tez xabardor bo'lib turinglar. Har kuni soat 7:00 da premier efirimiz bo'ladi. YouTube kanalimizda Premier Auto City. Da, kuzatishda davom etingizlar. Ana mehmon qilaman. Ho. Choy, kofe, shirinliklar bilan. Eshitdilaringizmi? Biz sizlarni Premier Auto City'da bu kechda Nina xonada siz o'tasizmi deyman. Ha, Ninada o'tishimiz kerak, to'g'rimi? Ninada o'tamiz, xudo xolasa. Men ham qo'shilsam Ninada o'tib ketamiz, kelamiz. Bitta gap. Labo bilan Damaz aytdingmi? Aytdim-ku. Damaz haqida aytmadik shekilli. Damaz Damazimiz qani? Damazimiz qolib ketdi. Ey kerak. Da, mana. Ha, pul topa olmadim. Damazimiz qolib ketdi, ming bor uzr, do'stlar. Damazimiz oq sveti 3264 dollar bilan chiqar ekan. Mokri svetimiz 3040 dollar bilan chiqar ekan. Tracker 2miz 8000 dollar bilan chiqar ekan. Premieri. Labomizda havorang, anovi sevimli, suyukli sveti osmonopar rangda 2840 dollar bilan chiqar ekan. Premier Auto City'dan uzoqlashmang. Va Premier Auto City kuzatishda davom eting. Hammangizni kutib qolamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etsizlar.